Hammaga salom, do'stlar, bugun sizlar bilan X Gamer tilisi. Hozir biz DLC o'ynayapmiz. Home team has gone with this lineup, and the away team have gone with this formation. O'yin boshlandi. Lovely pass. Hozir yugurib olib beraman dedim, olib bermay. He's on the move. Oh, ana. Wins the ball. Oh. Nimaga hech kim yo'q, ey? Qaytardi, ololmadi. Endi That was a oladi. bad pass. Удар tepamiz. He misjudged the pass. Perfectly Tepamiz, executed. tepamiz. What will he try? Oh, Ye, that's just off hozir qana target. Endrik. Qana urolmadim hozir mana. Is off target. Ko'pincha o'zi shunaqa And this holatlar bo'lib really takes turadi. the pressure off the Mayli. defense. Here's Oldi Endrick. to'pda aldaymiz. He's waiting to pull the trigger. Voh. Zo'r moment Let's take another look at that bo'ldi. wonderful save. Urolmasligi ham mumkin. Uralishim ham Oh, mumkin. a chance now to turn defense into attack. Tepamiz, qaytaramiz. Olamiz. Удар tepamiz. It was a long range shot, but the keeper read it. Endi And the referee calls Offside. back for offside. Nima, zo'r moment kelganda har doim offside beradi ya bular. Oldinda vaqtliroq bermaydi. He Oh, jumps forward oh, with the oh, ball. Yugur, yugur, yugur. He's got the goal in his sights. Stunning save. Yem! Qanaqangi zo'r keldi-yu, no, lekin baflab Into keldi. the box. Oh, ana xolos. The replay will give us a Golni ko'ramiz. closer look. Oh, chiroyli gol. O'tgan safar ham shunaqa gol bo'ladi, lekin. Ancha chiroyli gol bo'ldi, lekin balay. Yuguramiz, yuguramiz, yuguramiz. Olib qo'yolmaydi bizdan. Shunday zo'r Dribbles with the futbolist. ball. Will it go in? Goal! Great play. Chiroyli He gol bo'ldi battled hard lekin bu. and has been rewarded with his Orqaga first ketgan goal of gol the nima game. deyapti? And the referee gets the game going again. Давай, давай, давай. He did well Oh. to win the ball back. Undan chiqdi. Obuna bo'lib qo'yinglar. 100 ta obuna bo'laylik shu oygacha. Oh, oh. Elastic save. The keeper saved Offside a yana, certain goal. yana offside, yana offside. Oldi to'pda nihoyat. Here's Endrick. Beramiz sherigimizga va olg'a, olg'a, What an olg'a. opportunity. Gol! Oh, and it's in. 3-0, do'stlar, 3-0 o'ylayapsizlarmi? A chance to have a better look here. Shok holat hozir. Давай, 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 давай. Yugurishimiz kerak, yugurishimiz kerak. Oldik to'pni. Sherikka beramiz va yana to'rtinchi gol qilish kerak edi. Endi o'zidan ko'rsin, biz ham birov bir qilmasa qaytmaymiz biz ham. He's got control Shuni of the ball. chalama sariq bo'lsa ham farqi yo'q. Yana o'yin qilib ketdi ular. Well, one team will be pleased Ha, to hear the ana half-time whistle. birinchi It's taym 3-0. tugadi. They've been completely outclassed. Uh. Birinchi taym tugadi. They've made just one change for the second Ikkinchi half. taym keldi. Boshladik biz to'pdan. Va sherikka oshiramiz. A Sherikdan endi precise pass. bitta orqaga. Olg'a, olg'a, olg'a. Good control Demak, hech from kim Endrick. yo'q. Farqi yo'q He endi. shoots. Poor effort goes wide. Endi ham farqi yo'q endi. Hech kim yo'q bo'lsa tepib yuborish kerak. Nagili to'g'rimi yo noto'g'rimi? Kommentariyada yozinglar. And now Cantwell. Kurdi, The ref Abdulla. has to do something here. Qandaysiga qizil, Let his ey. team down, a second booking, Casemiro. and he's off. Вообще endi. To'pga o'ynalyapti-yu o'zi bu yerda. He's speeding ahead. Yeb. Mayli, mayli. Great Qaytaramiz. ball. Hakam sotilgan deb qo'ya qolaymi hozir? Yuguramiz, yuguramiz, He's got the yuguramiz. ball at his feet. Bitta oldinga. Yana olib bermoqchi edim, oldim. Nice Shuna pass. patkat beraman An expert dedim, tackle. patkatim. So this player will come off and a new one will take to the pitch. Ha, patkat They've beramiz, taken it qarang. down the wing. That wasn't Yaxshi a very holat good bu. pass. The board is Juda up, yaxshi the new player is holat. coming on. Biz teparkanmiz. Orqa tepamiz. Yana bitta gol qilmasdan qo'ymayman men bu shu o'yinni. Chiroyli gollardan He's up ketaman. To full speed now. What will he do? Yep! Anti-climax. Nimaga unaqa? And the manager's making a change here. Yana shu nechinchi marta, ikkimi, uchmi bu holat bo'lishi? Hop, tepdik. Yaxshi holat. Nima olib beradi? Is there time for a consolation goal? Their fans Hozir bitta haven't had much to chiroyli cheer. Подкат qilib beramiz, qarang. He loves to run Voh, with the ball. братишкам. The referee has to do something about Sariq it. oldi. That was a Mayli, dreadful sariqqa ham challenge. So yaraydi. this player will come off and a new one will Hazillashdim. Take to the pitch. Tepsin, tepvolsin, tepvolsin. Tepdi va nega gol. Bitta ham gol o'tkazmaymiz. A poor ball there. Bitta ham gol o'tkazmaymiz. To'p topib yeyishga harakat qilamiz. Oh, that's well Va played. Yugurib, yugurib, yugurib bitta chiroyli подкат qilib beramiz yana. Yana men shunga ham подкат beraman. Nima desa desin, menga qizig'i yo'q lekin. Mayli. Yana bitta. Yana sariq. Menga endi qizig'i yo'q. Bitta gol urdim. Endi menga qizig'i yo'q. Lekin shundan buyon. Yugurib borib chiroyli подкат qilib beramiz sizga. Sariq mumkin. Baribir tugadi o'yin. Yo'q. Ana tugadi mana nihoyat, do'stlar. Ikkinchi qismi ham chiqadi bu videoni, Xudo xohlasa. Men shu oy tezroq 100 ta obunachi qilaylik, iltimos sizlardan. Давай, 100 ta obunachi qilaylik. Nechta berdi? 24 ta xolos. Hop, mayli. Do'stlar, bu videoni ikkinchi qismi ham chiqadi. Sizlar bilan X Gamer dilisi xayrlashyapmiz. Bo'pti, do'stlar.